Assalomu alaykum. Bugun sizlarga alyuminiy tosh haqida ma'lumot beraman. Kun isigan sari ko'pchilik ter hididan qiynaladi. Bozor va do'konlarda har xil dezodorant vositalari bor, lekin ularda spirt va har xil kimyoviy vositalari qo'shilgan bo'lib, ular ter hidini to'xtatmaydi. Faqatgina vaqtinchalik ter hidini kamaytiradi. Shu bois terini davolovchi tabiiy vosita haqida Hemani dezodorantlar haqida ma'lumot beraman. Ular sizlarni kun davomida yoqimsiz ter hididan himoya qiladi. Mutlaqo xavfsiz va ekologik toza mahsulotdir. Ular zararli kimyoviy aralashmalar mavjud emas. 100% tabiiy vosita. Dezodorantning to'rt xil ko'rinishi bor. Birinchisi aloyli, ikkinchisi natriy, ya'ni tabiiy, hech narsa qo'shilmagan. Uchinchisi turmeric. To'rtinchisi rose, ya'ni atirgul. Qadimda buvilarimiz dezinfeksiyalashtirish vositasi, quritish va gemastik vosita sifatida ishlatishgan. Antispirantlar va dezodorantlardan farqli o'laroq alyum taniga kirmaydi, faqat ter yuzasida ishlaydi. Kristal bezlarning ishiga ta'sir qilmaydi. Teri kanallarini to'sib qo'ymaydi, teshiklarni yopmaydi, ya'ni tananing tabiiy funksiyalarini buzmaydi. Terida faqat hid paydo bo'lgan bakteriyalarni o'ldiradi. Gulchang ko'rinishda teri namligini yutadi. Tabiiy dezodorantlarning afzalligi shundaki, ular yoqimsiz hidni niqoblamaydi. Aksincha, ularning paydo bo'lish sababini mikroblar bilan kurashadi. Tabiiy organik dezodorantlar mikroblarning ko'payishini oldini oladi. Shu bilan sizni terdan himoya qiladi. Yuqori sifatli tabiiy tuz, minerallardan tayyorlangan alyum ular gipoallergiya hisoblanadi. Shuning uchun sezgirli tanali odamlar bemalol foydalanishlari mumkin. Hemani dezodorantining asosiy afzalliklari yoqimsiz hidni sababini samarali ravishda yo'q qiladi. Gipoallergik amal qilish muddati uzoq, ixcham va iqtisodiy va mutlaqo tabiiy mahsulotdir. Hemani dezodorantni saqlash sharoit talab qilmaydi. Dezodorant yaroqlik muddati yo'q, teri bezlarini ishlashga xalaqit bermaydi, mutlaqo hidsiz. Bundan tashqari, Hemani dezodoranti biriktiruvchi ta'sirga ega, mayda qon ketishini to'xtatadi va yaralarni davolashga yordam beradi. Chivin chaqishi va mayda qichishlarni, shishlarni yo'q qiladi. Soch olingandan keyingi qizarishlarni yo'q qiladi, terining qizarishini oldini oladi va o'spirinlardagi muammoli terilarni normallashtiradi. Shuningdek, alyuminiy tirnoqlarni mustahkamlash uchun pishirishdagi qo'llardagi sarimsoq, baliq va boshqa yoqimsiz hidlarni yo'q qilishda ham ishlatish mumkin. Agar tosh singan bo'lsa, siz uni tashlab yuborishga shoshilmang. Uni mayda kukun holiga keltirib, suvga qo'shib, dezodorant sifatida ishlatishingiz mumkin. Alyuminiy tabiiy antibakterial ta'sirga ega. Alyuminiy ishlash prinsipi shundaki, terini suvsizlantiradi va bakteriyalarni yo'q qiladi. Hemani dezodoranti toza tanaga hammom, dush qabul qilingandan keyin darhol qo'llash kerak. U sizlarni 24 soat davomida va keyingi dushga qadar ta'sir qilib, sizlarni terdan himoya qiladi. Kristal suv bilan boshqa hollarda kristalni suv bilan namlang va tanani kerakli joyiga suring. Asosan qo'ltiq, oyoqlarda ishlatiladi. Soqol olingandan keyin erkaklar alyuminiydan foydalanishlari mumkin. Bu uning biriktiruvchi ta'siri tufayli mayda kesishlarni davolaydi va terining tirnash xususiyatini oldini oladi. Ushbu mahsulotimizni Banafa.uz saytida topishingiz mumkin yoki bo'lmasa 95 kodli 177-00-05 telefon raqamlari orqali ham topishingiz mumkin. Keyingi videoroliklarimiz orqali va boshqa ko'p dori, tabiiy dorivor mahsulotlarimiz haqida tanishtirib boramiz.
sohaya salomat bo'ling. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.